Joriy yilning 3-oktyabr kuni Alfraganus universiteti hamda xorijning bir qator xalqaro darajadagi universitetlar hamkorligida bir makon bir yo'l xalqaro ilmiy amaliy konferensiyasi start oldi. Mazkur xalqaro konferensiya 3-4 oktyabr kunlari poytaxt Toshkentda, 5-6 oktyabr kunlari esa Samarqand va Buxoro shaharlarida bo'lishi kutilmoqda. Konferensiyadan ko'zlangan asosiy maqsad esa xalqaro darajada o'zaro ijtimoiy-iqtisodiy, fan ta'lim, madaniy, gumanitar sohalarda hamkorlikni yanada mustahkamlash, davlatlar o'rtasida iqtisodiy hamkorlikni takomillashtirish hisoblanadi. Alfraganus universiteti rektori Muhammad Ismoil Mahmudovning so'zlariga ko'ra, konferensiyada xorijlik olimlari bilan birgalikda tibbiyot, raqamli texnologiyalar, turizm, arxitektura va dizayn, zamonaviy ta'limni tashkil etishda innovatsion yondashuvlar sohalarida ko'proq e'tibor berilmoqda. Alfraganus universiteti va Turkiyaning Necmeddin Erbakan universitetlari o'rtasida tashkil qilingan bir yo'l, bir makon, imkoniyatlar va muammolar mavzusidagi xalqaro ilmiy amaliy konferensiya o'tgan 2022 yilda birinchi bor tashkil etilgandi. Mana bugun 3-oktyabr va 6-oktyabr kunlari Alfraganus universiteti tomonidan mana shu xalqaro konferensiyani 2-chi yili tashkil etilish boshlandi. Bu xalqaro ilmiy amaliy konferensiyamizda 20 ga yaqin davlatlardan 30 ga yaqin oliy ta'lim muassasalari professor o'qituvchilari va shu bilan birgalikda eng nufuzli universitetlarning rektorlari ishtirok etmoqda. Mana shu top 1000 talikka kirgan universitetlarning ichida eng ko'zga ko'ringan professor o'qituvchilar va shu bilan birgalikda rektorlar mana shu universitetimizda tashkil etilgan xalqaro ilmiy amaliy konferensiyada ishtirok etmoqda. Bu xalqaro ilmiy amaliy konferensiyaning ahamiyati shundaki, respublikamizda olib borilayotgan ta'lim sohasidagi islohotlar natijasida yoshlarga ta'lim berishda, tarbiya berishda xalqaro tajribalarni o'rganish va shu bilan birgalikda mamlakatimizda olib borilayotgan islohotlarni keng jamoatchilikka va shu bilan birgalikda xalqaro maydonda ko'rsatish va keng ma'noda tarqatish e'tiborga olingan. Shuningdek, bu ilmiy amaliy konferensiyaning yana bir ahamiyatli jihati shundaki, bu konferensiyamiz nazariy konferensiyalardan biroz farqli jihatda amaliy ahamiyati ham beqiyos. Sababi bu konferensiya doirasida juda ko'plab tibbiyot xodimlari, vrachlar, shu bilan birgalikda sanoatchilar, tadbirkorlar, restoran biznesi, mehmonxona biznesi bo'yicha qator soha mutaxassislari, amaliyotchilar mamlakatimizga, vatanimizga, Toshkentga tashrif buyurdi. Bu amaliyotchilar bilan Toshkentda aynan Alfraganus universiteti bilan hamkor bo'lgan tashkilot, korxona, muassasalarda aynan master-klasslar, seminarlar va shu bilan birgalikda amaliyotlar o'tib boriladi. Ta'kidlanishicha, joriy yilda 2-chi marotaba tashkil etilayotgan mazkur konferensiya qamrovi va geografiyasi ancha kengaygan. Xususan konferensiyada O'zbekistonning 30dan ortiq oliy ta'lim muassasalari bilan birgalikda dunyoning 150 ga yaqin, jumladan Turkiya, Xitoy, Yaponiya, Buyuk Britaniya, Fransiya, Italiya, Chexiya, Shvetsiya, Latviya, Amerika Qo'shma Shtatlari, Markaziy Osiyo hamda mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlatlaridagi nufuzli yetakchi oliy ta'lim muassasalarining rektorlari, professor o'qituvchilari, taniqli olimlari ham ishtirok etmoqda. Turkiyaning Necmiddin Erbakan universiteti tashkiliy qo'mita raisi Bilal Merjanning aytishicha, mazkur konferensiya nafaqat O'zbekiston va Turkiya davlatlari bilan, balki Buyuk Ipak yo'lidan o'tgan barcha mamlakatlarni ta'lim tizimi orqali yanada birlashtirishga xizmat qiladi. Buning 80 tanasidan onlaynda 20 kishi biz burada konuşmuştuk. O'tgan yilgi konferensiyada 80 ta qatnashchidan 20 tasi onlayn ishtirok etgan edi. O'tgan yili 4 ta davlatdan mehmonlar kelishgan bo'lsa, bu yilda ular ancha ko'paydi. Oldimizga qo'yilgan eng asosiy maqsadlarimizdan biri bu Buyuk Ipak yo'lida joylashgan mamlakatlarning muammolarini yechishdan iborat. Biz bu yig'ilishda tajriba almashgan holda yaxshi yutuqlarga erishamiz. Bu juda ham yaxshi. Konferensiyada yig'ilishimizdan yana bir maqsad o'zaro kamchilik va yutuqlarimiz haqida suhbatlashishdir. Kitob ham chiqarish niyatimiz bor. Eng muhimi biz bu masalalarni konferensiyada jonli, bir-birimizni ko'rgan holda hal qilyapmiz. Bildirilerde de tartışıyor bilim adamları, faydası şudur, zararı budur. Burada iyi bir şey oluyor.
Mazkur anjumanning ikkinchi kuni 4-oktyabr kunida rejalashtirilgan bo'lib, unda mahalliy hamda xorijiy ekspertlar tomonidan globallashuv sharoitida iqtisodiy tizimlar va munosabatlar, turizm sohasida o'zgarishlarning zamonaviy xususiyatlari, arxitektura va dizayn sohalarida rivojlanish istiqbollari va boshqa bir qator mavzularda ma'ruzalar qilinishi kutilmoqda.